To'yni o'rtasida bitta aka keladi-da, shunga indamay qo'yaverasiz. Sal nimaroqda. Aka, biz respublika bo'yicha yuramiz. Kim bo'lsa ham kelaversin. To'yni yarmida bitta aka keldi-yu, ko'ylakni oldi ochiq. O'sha tog'ni uchidagi bolalar. Qalaysan deb qo'lni qisib o'ynatdi birpas. Bo'ldi, bo'ldi, aka, bo'ldi, bo'ldi, aka, hop. Bo'ldi, qo'yib yuboring, qo'yib yuboring, qo'yib yuboring, aka, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Aka, unaqa qilmang. Ay! Qo'limni osh yeydigan qilib qo'ydi. Jama, mikrofonni olib ber. Hozir. Qo'lingga nima qildi bilmasam, ochilmayapti. Ber mikrofonni deb haligi. Kuyov bolaga bittan gap qilsang o'ldiraman, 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 o'ldiraman. Tushundingmi? Tushundingmi? Chol, chol, chol. Bitta ikkinchi hofiz bor, branjiletda turadi. Unga bunday pichoq solsangiz ham, pichoq siqib ketsangiz ham, Aylanay ko'zingdan, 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 aylanay ko'zingdan, ko'zingdan, ko'zingdan. Toshlar kelsa ham Aylanay ko'zing. Toshni kalla bilan uradi. To'g'ri oting. Vem, vem, fuder.